Madriddagilar aytadi, Atletikoga yutqazganimiz yomonroq deydi Barselona yutqazgandan. Dunyo uchun shunaqa deb o'ylaysizmi? Manimcha. Madridda yurish borda bosh ko'tarib. Keyin bular janjalkashku, sal pastrog'idan o'rta qatlamda. Keyin juda ko'p kelgindilar Atletiko. O'zi Atletiko tegi ham Bilbaoliklar-yu. Atletik Bilbao studentlari kelib turib ochishgan. Ajralgan jamoa. E, "Madridista nimalaring bizni?" deydi. Madridista degan Real degan. Muxlislariga nisbatan qanaqadir Biz eski bormaganmiz eski Ispaniyaga. Siz raqobat o'sha bor. yerlarda o'tgan yili istiqomat qiluvdingiz. Borsanglar kutib olaman. Xullas, Bunaqa detallarni shuning uchun bu Qayerga og'irroq. borsak kutib olmaysiz, Bu og'irroq Javob Xaligi. zarba. Bu og'irroq zarba. Marsga borsangiz kutib olmaysiz. Muhimi qabristonda u. Oldin ketish kerak necha? Mayli, Siz ham Ispaniyaga oldin borib kelgan, oldin ketsin deng. Lekin bari yomon, chunki necha yosh kichkinasiz? Shuncha qolganini bilasizda. Опасно. 5 yoshmi farqimiz, 6 yoshmi? Bilsangiz yomonda 5 yil, 6 yil hech narsa ko'rinmaydi ko'zga. Xayrli gap ketdi. Endi bu yerga 5 yil qoldi manga deb yashaladi. Aniq, bilmagani ne'matda o'zi odam. Tavba. Tavba qilib. Ha, Xo'p.